Assalomu alaykum, azizlarim. Уже orqamdagi narsalar turgani bilan tushunayotgandirsizlar. Man sizlarga ajoyib sarpo sandiqlarni hozir reklama qilmoqchiman. Azizlar, уже to'y marosimlari boshlandi. Bizda nafaqat to'ylar uchun, balki bularda fotiha uchun ham, beshik to'y uchun ham, chaqaloq uchun ham hamma narsa komplekti bor. Azizlar, man bu qizni necha yildan beri taniyman. Eng zo'ri, bu qiz rosayam mehribon qiz. O'sha uchun xohlagan narxlaringga tushirib olsalaring bo'ladi. Narxi bitta aytganda qimmat, lekin kelishsalaring bo'ladi. Azizlar, bu yerda tort uchun ham bor, tog'oralar uchun ham bor, kiyimlar uchun ham bor, xohlagan narsalaring. Keyin fotihada, bilsalaring, mana bunaqa kichkina kichkina sovg'a berishadi, o'shani idishlari ham bor. Xullas, Angren sarpo sandig'iga hammalaringni taklif qilaman. Bu singil yana yaqinda Toshkentdan beshta yangi komplekt olib kelibdi. Hozir o'zim kirib, og'zimni ochib qo'ydim va muncha yanada yangi yangilatib, yanada chiroyliroq qilibdi. O'sha uchun tezroq, man pastda hozir nomer telefoni, Telegram raqami, Instagram, hammasini pastda ссылка sini qoldiraman. Qanaqa to'ylaring bo'lsa, mana shunaqa quda tarafga uyalmasdan chiroyli qilib tog'oralarni olib borasizlar. O'sha uchun shoshilib kelib, заказ berib, kunini yozdirib ketinglar. Hammaga yana bir marta rahmat.